Azroil alayhissalom Rasululloh oldilariga o'tirdilarda, salom alik qilib diydorlashganlardan keyin, "Ya Rasululloh, Alloh sizga izn berdi. Sizni ruhingizni olgani meni jo'natdi. Izn bersangiz olar ekanman. Agar izn bermasangiz ziyorat qilib qaytaman" dedilar. "Men Robbimning huzuriga, mahbubimning huzuriga shoshilyapman. Oling" dedilar. Azroil alayhissalom boshmaldaqdan, tovondan, tizzadan kindikka jon kelganda, "Ya Azroil, o'lim ham shunaqa bo'ladimi? Meni ummatim qanday chidar ekan? Ya Azroil, meni ummatimga qattiqlik qilmang, qo'pollik qilmang, muloyimlik bilan oling" deb, o'sha paytda ham men ummatimni o'ylagan edim desalar. Hazrat Ali aytadilarki, Rasulullohning oxirgi holatlari-yu, namozga ummatimni buyuraman, namozga dedilar.